hammaga xayrli kech azizlar. Mana hozirgi kunda juda ham dolzarb mavzuga aylangan koronavirus haqida gapirmoqchiman. Juda ham hozirgi kunda kasallar soni juda ham kundan kunga ko'payib ketyapti. Xudo xohlasa, barchamiz bir yoqadan bosh chiqasak, buni albatta biz yengib o'tamiz. Va barchangizga tilab qolardim. Albatta karantin qoidalariga rioya qilaylik. Onalarimiz, otalarimiz, farzandlarimiz sog'lig'i uchun barchamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak deb o'ylayman. Albatta karantin qoidalariga rioya qilaylik azizlar. Rostakam filni yasashib olib kelishibdi. Rostakam fil. Rostakam shir. И Ростакан шер. Хайлик, я сегодня не гаплю, что у нас хайлик.